qishloqda ham mahallasiga kirib keldik. Vau, bu chiroyliligini-chi, daraxtlarda. Vashshe chiroyli. Ko'chalar zo'r ekanmi? Ha, shu bitta meni ham mashinam yo'q-da, bo'lmasa maza qilib. To'g'ri. Ochib oladigan. Qani ochib ko'raychi bo'lar ekan. Bo'lar ekan. Olib ko'ruvchi mashinani. Yo'l bormi? Chiqarib chapda bor ekan-a? Ha, bor. Bur. Och o'zi uraveraman hozir. Ha, bur endi katta-ku yo'l Javohir. Bitta mashinani. Ko'rinmayapti. Bo'lim ekan-ku. Ha, mayli. Yurchi qani, merda oldiga ham kirishimiz kerak hali. Bizni bu Oo, mana kankas kichkina joycha bor ekan, parkovkacha bor ekan. Qo'yib qo'ymoqchi. Harbiy tuydi shunaqa ekan. Bilmadim. Ajoyib. Yo, tabiatda masaligini 17-qishloq yomon chiroyli ekan. Hali kirganimiz ham yo'q. Hey yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Atlas va meni do'stim Javohir va biz bugun Yo, salom. 17-qishloqqa ko'chib o'tdik. Da, ajoyib. Endi biz hozir nima qilishimiz kerak? Merdolga kirishimiz kerak. Qani bo'laychi? Bir so'rashimiz kerak. Stop do'stlar. Bilaman, barchangiz mana shunaqangi modlarda o'ynashni xohlagansiz. Lekin buni qayerdan topishni bilmagansiz, to'g'rimi? Ana endi esa buni yechimi juda ham oson. Atigi описаниеga o'tib, Atlasjon Telegram kanaliga o'tasizlar va barcha modlarni yuklab olishingiz mumkin. Ana endi esa videoni davom etamiz. Mana bu uyni qara. Yurib ko'ramiz. To'xta, jinnimisan? Kattaroq odamni yuvisi san. Ey! Kirma, kattaroq odamni yuvisi bizni. Sakratdan qochamiz. Ben ketdim. O'zing bilasan. Qoch! Zimon Audi'ni qara. Oo. Bitta mashina kerak deb menga do'stlar, men haligacha mashinam yo'q. Mashinam bo'lishi uchun menga ideya bor. Pochkani sotamiz. Bitta o'shani olamiz. Yo'q hali. Sendan bir yaxshi ideya ham chiqmaydi, Javohir. Bu yana mer o'tiribdi shekilli. Nima? Merdoxonasi shekilli. Taq. Eshikni ochib olding-ku, taqalachish shartmas-ku. Hop. Qaniysan, kimsan? Men Atlasman, bu Javohir. Yoningdagini so'ramadim-ku, jinni. Muncha bu. Omilachi. Mer shetdami? Ko'rmasa, hali endi ko'rding-ku. Hop. Ketdim. Men urib olaman hozir men buni. Sen chiqib tur, hozir gaplashamiz. Kim urib boradi do'sting? Bayaqi kesinchi talpalashamiz xohlasin villagerlar bilan. Bo'ldi, o'zingiz bo'lsin. Muncha u nasreniya aytaman-da. Payshanba emas-ku bugun. Payshanbada nima aloqasi bor? Endi-de, Merdolga kirsam bo'ladimi? Ha, mayli kir. O'zi bu yerda ham boshqa qiladigan ishi yo'q desanga qaraydi endi nima ham qilardi. Ha, xo'p, rahmat. Yettamandan muncha u. Tanishmadim ekan biz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsan? Men Atlasman. Bu qishloqlarga yangi ko'chib kelgandik do'stim bilan. Lekin do'stimni mana bu ishchizmi kim bo'lsa ham xafa qildi. Xullas, meni ham. Aytib qo'yaman endi nima xizmatchilikda. Qanaqa xizmatchilik bu? Yaxshi muomalada bo'lmaydimi yangi kelganlar bilan? Uzr, mayli. Qishloq nomidan uzr va senga mana shu qilgan qilig'i uchun boshingni beraman. Bo'laveradimi? Seriozmi? Qakraslar, bo'ldi, nima qilishim kerak? Xo'p, bizga qishloqqa unday xush kelibsan, Atlasjon. Sen kimsan o'zi? Nima ish qilasan? Men YouTuberman men, blogerman. Do'stim bilan videolar olamiz, qishlog'ingizni mashhur qilamiz. Ha, YouTubermisan? Yaxshi, va bitta YouTuberni taniyman, bitta o'tiring. O'shalar videoga tushmaganmi deysan? Topdingiz. Cho'ta bizni kuzatasiz shekilli. Endi bir marta, ikki marta bir ko'rib qolishganda mana qarab qoldim. Ko'rib qolganman-da, xullas. Bo'pti. Xullas, nima qilishim kerak? Mashinani olish uchun. Prosta bizni qishloqda videolar olasan bo'ldi. Keyin men ish berib turaman. Har safar senga har kuni kelib narsalarni topshirganingda bittadan ish berib turishim mumkin. Bo'pti, bo'laveradi.
Mayli, endi, rahmat. Uy kerak emasmi senga? Kerak-da, qayerdan uy berasiz? Ha, senga hozir bitta uy ko'rsatadi bitta ishchi. Borib ko'chaga chiqsang, seni kutib oladi. Hop, bo'pti. Uxti, biz hozir ishchi kutib olar ekan. Javohir. Ha, eshitaman nima? Xullas, menga mashina berishdi. Yo'q, hazillab. Samimman yo'q. Bu yoqda uy ham berishar Nima? ekan. Beznalog просто ekinlarni chopamiz, olib borib bersak bo'ldi. Uy biz tekinga yashaymiz keyin. Bu yoqqa qayerga ketyapsan? Ya lag'ma o'lma. Ilma qulog'ingga. o'zing Qanaqasi maktabda deysan u? Bilmayman, xullas. Turdim, Anaqa oynasi eshitilmas ekanda, qanday oynasi? meri yaxshi ekan, anu chipriqishdan ko'ra. Hozir bitta ishchisi kelish kerak. Xo'p, unda villager kelsa menga uyni ko'rsatadi, keyin seni ham uyni ko'rsatadi. Men aylanib kelaman, bo'pti, ozgina qishloqni ko'rib kelay uchunda. Yomon bir orqasi qichigan bolalar ketib qolaveradi aylanib. Xo'p, do'stlar, endi ana bu villagerni kutish kerak. Tezroq kelsa-yu, men uyimni ko'rsa. Mana shumikan? Ha. Salom, senmisan Atlas? Ha, manman. Xullas, men seni yo'l boshlayman. Yur orqamdan ketdik. Hop. Yo. Bo'laqol, orqada qolib ketavermang. Bo'l. Hop, bo'pti. Mana shu bu seni uying. Yo'q, mana shumi? Mana-chi. Bu qo'shni Sattor akani bu. Unga ko'z olaytirmang. Mana bu seni uying. Ha, xo'p, bo'pti. Yo'q, o'sha narsalar bor ekan, konditsioner. U kakras kompyuterimni olib kelganman, stoli ham, vau! Kravat ham, mazza, bu oddiy qishloqlarda bunaqa kravatlar yo'q-ku. Bizni qishloq ancha zamonaviy-ku, bilmasmiding? Qancha svetdingiz? Gapir. Yuz svet ishlarmi kesh qilib? Qani ishlayapti, yangi qo'yilgan o'tgan hafta. Ishlayapti. Suv, gul, havoni yangilaydigan, gantelcha. Xullas, narsalarimni 2-3 narsalarimni olib kelsam bo'ldi o'sha. Narsa tayyor ekan. Bitta o'zi aniq tekinga yashaymizmi? Ha, albatta, tekinga emas, endi mana bu ishlarni qilib bergan borasan, keyin tekinga yashayverasan, shunaqaroq. Ha, bo'ldi, tushunarli. Endi mashinani ko'rsatasizmi? Mana, yoqqa kelsak, mana mashinani paytda ko'rsataman. Mashu mangami? Haliginda ko'rib o'tib ketuvdim. Ha, senga endi buni baribir minadigan odam yo'qmi? Endi qishlog'imizning eng eski mashinalardan-ku, mayli. Shu eng eski mashinalardanmi? Ha, albatta, bundan zo'r mashinalar bor, endi kelyapti faqat. Yo. Chiqib o'tirsam maylimi? Ha, o'tir, xohlaganingni qilaver, bu seni mashinang endi. Men hech kimga kerak emasman. Rahmat. Qani, hech kimga kerak emas mashinani ichi. Vau! Menga vashshi zo'r-ku, bo'laverar. Men baribir butun umr ishlab mashina olamanmi deb o'ylavdim. Ket. Endi yur, men seni do'stingni uyini ko'rsataman. Hop. Javohir qayerda yuribdik? O'zi ko'rsa ham bo'lardi-da. Ko'rdim, haligida o'tib ketdi. Shag'allab yuribdi qishloqlarda ustidan kelib. Qishloqlar ustidan kelib? Ana xafa qilib qo'yibdi-ku, endi ashuna qilyapti do'stingni. Qarab turgin do'stingni oldin. Yomon bola ekan. Zo'r bola u, gap qilmanglar vashshi. Xullas bo'pti. Mana shu do'stingni uyi, kelsa aytib qo'ygin. Keyin ana u senlar mashinangmi? Ha, bizim mashina, u Javohirning mashinasi. Yaxshi mashina ekan. Har holda senga bergan mashinamizdan yaxshi. Endi bu topganda. Xullas, mana shu parkovka unga. Menga yo'qmi? Senga o'rib o'tiribdi-ku. Ko'rmayapsan. Vashshi, u qanday unaqa qilyapsizlar? Endi mana shu uyda bor ekan-da endi. Nasib qilibdi o'rtog'ingga. Bo'pti endi. Mashinada kelganga bo'lsa kerak-da. Xullas, mashinadan gaz to'ldirishasan. Boshqa sanlarga gaz to'ldiradigan joy yo'q-da chunki. Qolganlar elektromobilda yuradi ko'pchiligi.
Oh my god. Bo'pti, bo'pti. Mayli, rahmat katta. Bo'ldimi? Boshqa aytadigan gapingiz yo'qmi? Bo'ldi, endi ishlarni qil. Atlasjon, videolarni olgin. Iloji bo'lsa meni ham olsang, men ham mashhur bo'lib ketarmidim. Boring, sizni men olaman. Men zo'r yumor qilaman, sen bilmaysan-da. Bo'pti, keyin gaplashamiz sen bilan. Bo'pti, yo'qol. Munchau, antiqa villagerlar makoni 17-chi. Xullas do'stlar, hozir Javohir kelsa unga uyini ko'rsatamizda va men o'z uyimni yasatib qo'yaman va biz mana shu ajoyib qishloqda yashaymiz. Keldingmi? Javohir, qayerda yuribsan? Qala ko'rib Men o'zim uy topdim, keyin uy topdim o'zimga. Qanaqa? Sen haliginda qayerda eding? To'g'risini ayt, qayerda eding? Villager yomon ish qilib yuribdi dedi menga. To'g'risini ayt, qayerda eding? Yo'q, Yaxshi. Bu yerda menga ko'rsatdi. Xullas, bu uy meni uyim ekan. Yo'qol. Men o'tiraman bu yerda. Yur. Kompyuterni olib kelganman mana. Ol kompyuteringni yurma, senga ham uy bergan. Alohida yashaysan ekan. Bitta uyga qo'ymadi xullas. Mumkin emas ekan. Ikkita erkak bitta uyda yashash mumkin emas ekan qishloqda. Yaraymas ha. Yur mana shu. Xullas, voy, mana nima bu? To'g'rilar bunaqasimi? Qarab qo'ying. Ana kakras to'g'la bittaga ko'paydi. Chiqarib yubording-ku Pedroni. Yaxshi, Javohir. Yaxshi yoshligingda fermer nevarasi bo'lgansan. Hozir ham fermer nevarasi. Uzr. Xullas, qishloqi, ya'ni villagermi kim, ana biraman ismini ham so'rayapman. Mana shu uyni senga topshirdi. To'g'risi, almashsa ham bo'ladi o'zi. Kakras o'zim aytga parkovkaga qo'yib qo'ydi, mana shu parkovkasi bilan berdi. Plus senga. Menga Alaqsan. Almashaveraylik o'zing, baribir ishda yashading. Qarang. Uzoq turing. O'rlamiyam. Bu yoqqa. Tuxum xolos-ku. Sal kravat eski ekan zatto, yo'q. Hammani yangi chiroyli kravat. Almashamiz. Yo'qol. Xullas do'stlar. Zato menda parkovka bor, senda yo'q. Yo. Bor yo'qol. Mana mashina. Men Audi'ni o'g'irlab ketadi, yur. Audi o'zi shunaqa menga berishdi. Yo'q-a? Mashina beramiz eshitdik-ku. Mana shu Audi'ni so'rasam, eng eski mashina mana shu, xullas o'zingga olaver deb qo'yadi. Sotdi. Qani? Qora. O'zini. Eng eski mashinalar mana shu bo'lsa bilmadim endi. Xullas, men aylanib keray, deb hozir kelaman. Ay! Mashinani joyiga qo'yib qo'y. Tushibam qoldi, yaraman. Mayli, xullas, mashinani qo'yib ber. Ish qilib sog' kelsin-da. Xullas, menda bir ikkita narsalar bor do'stlar. Mana shularni endi qo'yib qo'yishimiz kerak. Qani soatcham va notebookim. Ajoyib. Endi bizda основной narsa bu kamera. Endi mana shunda maza qilib videolar olishim mumkin. Tur nimadirlar qilamiz xullas. Xo'p, unday bo'lsa Javohir xonangni bezatdingmi? Hali ham mana mashinam minib yuribdi ekan. Baqirma, endi tushdim. Qo'y, bitta to'g'ri qo'yishni ham bilmaysan. Qanaqa bola bo'lding sen? To'g'ri turibdi-yu, nimasi qiyish ko'rinyapti. Men o'sha xonamni ham bezatib qo'ydim, yarim narsalarim kelibdi. Hali atak rangi yoqmadi lekin xunuk ekan, qarasang. Mayli. Yo'qol, o'zingni mashinangni bil. Qip-qizil mashina ham minib yuradi odam. To'g'ri-ku, qip-qizil mana. Quyosh qizdirib mashinani eritib yormasa hisob emas. Bo'pti, yo'qol. Saniki uyda ichida turar ekan, instrumentlaring, maytlaringni kir qilib. Mayli. Xullas, tez o'qdi, sani ham notebooking bor edi. Kirarsan Minecraftga, bo'pti unda. Xullas, uyini bezatib kir, ketib o'ynaymiz. Bo'pti. Bo'pti. Chushpan. Xo'p do'stlar. Eshitdim gapingni. Ochdik. Eshigimiz sekin kiramiz. Qulflab qo'yamiz, svetni o'chiramiz va yotib dam olamiz. Javohir kelyapti. Kirolmaysan. Eshik
eshik buzilsa, lekin merda Sindiraymi? yomon so'kish. Sindiraymi? Aytamanda Sindiraymi? haydalib ketmaylik. To'g'ri ekan. To'xtariga Ha. sekretar urib kelaman, mana shu boltadan. Yo'q, bu yoqqa. Bu yoqqa zo'r gapim bor. Ha, nima? Ha, tushpansan, bo'pti. Xo'p, do'stlar, unday bo'lsa bizning bugungi videorolik o'z nihoyasiga yetdi. Hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xayr, bay bay.